Mana do'stlar, o'zimiz istagan manzilga ham yetib keldik. Yani biz kelgan manzilimiz Teshiktosh deyiladi. Mana ko'rib turibsiz, mana atrofini mana Teshiktosh bilan. Mana hozir sekinlik bilan Teshiktosh tomon yurib boramanda. Teshiktosh haqida keyin batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Mana Teshiktosh tomon sekan qadamlarimizni tashlayapmiz. Mana bu atrofda ular daraxtlar ko'rib turganingizdek, manzilga ancha yaqinlashib qoldim. Mana 10 metr masofadan so'ng siz Teshiktoshni ko'rasiz. Mana Teshiktoshimiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana men Teshiktoshda qarshida turibman. Mana shu Teshiktosh deyiladi. Ya'ni bu Teshiktoshga kelish uchun erta bahor bilan hamma mana shu shahar sabiz aholisi, ayniqsa yosh yigit qizlar, o'quvchilar mana shu kelib, mana shu yerlarga Teshiktoshdan o'tib ketadi. Mana Teshiktoshda juda tor. Diametri taxminan 30 santimetr yo undan sal uzunroq bo'lishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, mana buni gunoh ko'p kishilarni o'tolmaydi ham deb aytadi. Lekin hali hech kimni bir qisilib qolgani joyi yo'q. Mana ko'rib turganingizdek, hamma o'tib ketgan. Mana bu Teshiktoshda pastida o'tganingizdan keyin anchagina baland. Ko'rib turibsiz, mana mana shu yerga o'tish. Anosi bo'lsa ko'ryapsiz. Agar to yergacha ancha masofa bu. Ya'ni bundan o'tish juda noqulay. Ana qiz bolalar bo'lsa o'zini sherigi bilan o'tgani ushlab turib yordamlashib o'tsa ancha qulay. Mana buni yuqorisida daraxt bor. Mana daraxtga hamma Teshiktoshga keluvchilar o'zlari bir niyat bildirib, har xil lattalar, bog'ichlar bog'lab, o'zlari niyat qilib, shu yerlarni ko'rib kecha mana niyatlar, mana shu hammasi ostida bitta niyat yotdi. Mana niyatim amalga oshsin deb eng yuqori mana uchlariga, daraxt shoxlariga latta bog'lab ketgan mana yigitlar, o'smirlar, qizlar kim bo'lishidan qat'iy nazar degan ketgan, o'zini lattalarini bog'lab niyatlarini qilib ketishgan. Mana bu yerda eskilar, ya'ni oldin kelganlar o'zlari niyatlarini qilib ketganlar, mana ko'rib turibsiz. Endi mana shularni ichida man o'zimni ham niyat qilgan bir bo'lish kerak. Man hozir o'zim izlab topaman. Esimda bor, o'zim ham ana daraxtni aynan baquvvat joyiga o'zim qo'yib ketganimda mana ko'rib turganingizdek mana turibdi. Demak, bu ham mani bir niyatlarimdan biri. Mana endi hozir shu joyga keldik, yana bitta niyat qilib mustahkam va baqo shoxlaridan biriga biz ham ataganimizni bog'lab ketamiz. Mana endi navbat endi Teshiktoshdan o'tamiz. Mana Teshiktoshni orqa tomondan ko'rinishi ko'rib turibsiz mana. Pasi mana ancha chuqur joy, ana bu yerdan o'tish noqulay. Demak, ana endi biz navbat endi Teshiktoshdan o'tamiz. Teshiktoshdan o'tamiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek, mana Shohirxon o'tamiz. Ana boshlang. Mana ko'rib turibsiz, noqulay bo'lgani uchun o'ziga sharoit yaratib o'tyapti. Mana ko'rib turibsiz, mana o'tdi, ko'rdingiz. Mana ana endi navbat menga. Mana mana shu yerdan mana o'zi mana niyat qilib o'taman. Noqulayligini ko'rib turibsiz.
demak. Ana endi qiladigan ishimiz, mana ko'rib turganingiz. Mana bu teshikdosh, mana teshikdosh ko'rdingiz. Mana shu manzilga keling, mana kim qiziqsa, mana shu teshikdoshni mana bilasiz, Samarqandda ham teshikdosh mavjud. Lekin undan ko'ra mana bu teshikdoshni qadri balandroq. Nima sababdan? Chunki mana agar hisoblab ko'rsak, 30 km masofani bosib kelyapmiz. 30 km bu kam masofa emas. Erta bahor kelishi bilan mana shu yerga keladigan odam kichilarni sonini sanab bo'lmaydi. Ya'ni ular mana shu yerlardan hammasi niyat qilib latta bog'laydi, teshikdoshdan o'tadi va yana shu manzil bilan chegaralanib qolmaydi. Ya'ni undan keyingi manzilimiz bizga yuqorida chiqabirga chiqamiz. Ana chiqabirga chiqib u yerda ham o'zimizni niyatlarimizni qilamiz. Keyin Sharqdagi eng yuqori cho'qqidan tomosha qilamiz. Mana biz ham niyat qilish maqsadi yana bu mustahkam shoxlardan biriga o'zimni niyatlarimni bajarishga mana qo'limda paket ko'rib turganingiz hech qanaqangi latta emas. Endi bir bog'lashda oldin bir narsa aytmoqchi edim. Hazrati boshliga bo'lganimda bu payt o'smir yosh yigit edim, 18-19 yasharman. Daraxtga bog'lasam bir mullami o'sha yerda ishlaydigan bir kishi meni urishdi. Daraxtga nima qilasan bog'la bu zarar, bu shunchaki bir irim degandek gap so'z. Ana endi mana shunaqa javob berdimki, meni javobim mullaga yoqdi, lekin meni olib kelgan odamlarga yoqmadi. Lekin shuni aytishim mumkin, agar o'zimni shaxsiy fikrimga keladigan bo'lsak, shuncha masofa bosib o'tib kelasiz, 30 km. Siz kiyugacha niyat qilib kelib turib, bir narsani niyat qilib bog'lamay ketishni o'zi ancha bu aqlsizlik. Shuning uchun shuncha masofani bosib o'tgandan keyin sizga bir narsani niyat qilgan ma'qul. Men ham o'zimni niyatlarimni, mana niyatlarimni ikkinchi niyatim yoniga mana bog'lab qo'yaman. Eng shoqli baqvo joylardan biriga. Niyatlik. Ana endi navbatdagi manzil tomon harakatimizni davom ettiramiz. Hammaga mana shu teshikdoshga kelishlarini kim qiziqsa, buni ayniqsa hammaga, kim qiziquvchi bo'lsa hammaga tavsiya qilaman. Keling. Mana bu hisobidan o'zimni ham 4-chi marta kelishim. Navbatdagi manzilimiz biz mana ko'rib turganingizda yulduzlarim ochib yugurdi. Mana men bu hamda mana bu voy sizga ertalab kelib ko'rsatgan joylarim. Ya'ni biz hozir bu bizga ko'rinayotgan qoyani orqa tomonida turibmiz. Biz hozir cho'ponga ko'chgan mollarimizni ko'rgan keldim. Mana oradan roppa rosa bugun mana 7 iyul 3 oy o'tdi. Biz hozir ko'rib mollarimiz qanday o'zgarganini bilib ketmoqchi. Xo'p, mana bu boya sizga ko'rsatganim yuqoridagi qoyani orqa tomondan ko'rinishi. Biz hozir uni ham zap etamiz.